Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan Craft Nova. Bugungi videoroligimizda biz Survival'da ikkinchi qismini olamiz. Hech kim yo'q men bilan. O'zim bugun mazza qilib olaman. Hali bu gap cho'zib o'tirmay videomizni boshlaymiz. Короче, bu qismda daraxt chopamiz. Video pauzada bo'ladi. Daraxt chopib ko'chaman. Hammaga rahmat, obunachilar. Biz 650 ta obunachi, 650 ta obunachiga 700 ta obunachiga ozgina qoldi. Obuna bo'lsanglar yaxshi bo'ladi. Video pauzaga tushadi endi. Ha, bolalar 28 tacha oldik, yetadi. Kechqurun ham tushyapti bolalar. Videomizga bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Kanalim rivoji uchun katta hissa bo'ladi. Maqsad 1K obunachi, bolalar. Endi kunduz tushganda videoda yoqaman, buncha ovqat to'plab turaman. Bolalar, давай sizlar bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Bizda O'zbekistonda Artefakt muxlislari ko'pmi yo Kayzonmi? Kayzon muxlislari bo'lsa, videoga like bosamiz, Artefakt muxlislari kanalga obuna bo'lamiz. Hafta oxirida o'sha mana shu nima videodan kelgan obunachilarni ham, likelarni ham tekshiramiz. Ana shunda bilamiz qaysi Minecrafter obunachilari aktiv ekan. Bolalar, videoni ko'rdinglar, video yoqqan bo'lsa, videomizga bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 700 ta obunachiga jicha qoldi. Ya onasini yeb, shuni obuna bo'lib yuboringlar, ey.